Aziz muxlislar, mana o'tgan yili konsert dasturimizda Malika xon bilan aytgan duyetimiz, ya'ni sen meding degan duyetga bugun ajoyib klip olinyapti. Bu albatta baholasiz siz aziz muxlislarimizni ko'nglidan joy topa oladi degan umiddamiz. Baholasiz chunki ko'p anchadan beri tayyorgarlik qilib kelganmiz. Va nihoyat bugun mana poytaxt azimdan kelgan rejissyorlarimiz bilan chiroyli kadrlar, mana go'zal Xivamizni turli joylarida turib syomka jarayonlari boshlandi. Xudo xolasa tez kunlarda ushbu syomka jarayonlari tugab, montaj ishlari boshlanadi va sizga xudo xolasa respublika telekanallari orqali yana sizlar bilan yuzlar ko'rishamiz xudo xolasa. Sog' bo'ling. Ovozidan toshyar nolalari samolarni tutatar yuragimchi kun yillarni rom etar. U sen meding, u sen meding, sen meding. Bir so'z kelar hozir tamomlar. Qo'shig'ingiz sehri dilimga darmon, suvoringiz eshitganda yo'q armon. Qo'shig'ingiz sehri dilimga darmon, suvoringiz eshitganda yo'q armon. Qo'limda yolg'onning qalbi bor, yuragimda xorazmning qoni bor. Qo'limda yolg'onning qalbi bor, yuragimda xorazmning qoni bor. Kuylagayman toki tanda jonim bor. Angesprochen, wer für uns was singen könnte, und der hat sich bereit erklärt. Oh, Moment. Oh. Oh. Sehr gerne.
jetzt hoch. Ja. Darüber haben wir noch nicht verhandelt. Ich hoffe, es kommt keine Rechnung. Da war ja schon auf der Bühne. Jetzt fragen wir gestern Abend auf der Bühne. Was hoffen wir noch? Oralı cerengda, Erhan indi bizdeki. Oynan gülün dostlarım, Erhan indi bizdeki. Kongralı cerengda, Kervan indi bizdeki. Oynan gülün dostlarım, Erhan indi bizdeki. Nur taratı dünyada, istiklalı meşali. Hür bulduk, erke olduk, zaman indi bizdeki. Fakretiniz daima büyük Timur evladı. Özbekiliden çıkan sultan indi bizniki. Konradı cerengde kervan indi bizniki. Oynan külün dostlarım devran indi bizniki. Konradı cerengde kervan indi bizniki. Oynan külün dostlarım devran indi bizniki. Yeyren külün dostlarım devralimdi bizniki. Bir kız küyler avazıdan taşırır.
yavaş erer, naleleri semalarını titreter. Dinle gücü küngüllerini ram yeter. O sen midin? Abi, sen kimsin? O sen midin? Sen midin? Bir ses gelir, hırtınızı kalanlardan. Oh,